Eğer yana kayıtıp çıkıp uruşkanımda etti. Bir tim bo'lardi hammasi. Doston Sharshev burasa ko'p gapiribdi internetda, Instagramda, YouTubeda ko'p gapirib, shunaqa bo'yiga chaqirib vizit tashlayapti. Endi odamlar ham yo'q qo'yapti, yo'q vizit qilmayapti dedi. Endi agar bo'yimizni kuni aniqib bo'lsa, xudo xolasa bo'yda ko'rsataman. Shu ko'p gapirganlarga ham xudo xolasa harakat qilib yaxshi urish. O'sha talpani ichida siz bormi dedingiz? Ko'plar aytayapti, o'sha talpani ichida qolib ketdi. Etta sal hurmatsizlik bo'lgan. Bayrog'imni zirg'itib yuborgan. Men urushamanda vizit tashlaydi, qachon bo'lsa vizit tashlaydi har doim. O'zbekistonga o'tib, ozgina achchig'imdan gapirib yuborganman. Shuni 7-chiga xudo xolisa agar kelishib qolishsa bo'y bo'ladi. Moskvada. Ko'nglim ham sal sezgan urush bo'lishini, bo'ldi ham. O'zi bo'ydan oldin ham sal sezib turadi o'zi. O'zi umuman qo'rqchilik qilganmisiz kimgadir O'zbekistondami? Yo'q, endi yonib ketmasam ham yo'q. Ham qanaqadir bir o'zining kuchini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lganlar bo'ladimi ko'chada? Urushib kalta yesa yo bo'lmasa pichoqvozlik bo'lyapti, oz ko'payib ketgan. Yo o'limni yetib qolsa faqat uydagilarga jabr bo'ladi. Yo qamalib ketsa uydagilarga. Men hozir bunaqa narsalarga toqatim ham yo'q. Endi bu kamroq bosib chiqdi deb o'zim osib qo'ymayman. Shoshilib tayyor bo'lmasak ham urushib o'rganmiz. Anu yaxshi tayyorgarlik ko'rmasdan bo'y-bo'y deb urushib o'rganmiz. Bir ikkita yutqizib qo'yganmiz u joylarda. Ko'chada ozgina asha aytgan ishkal bo'lib qolgan. Shuna qilib ozgina o'tirib chiqaman. Hech pulga urushaqon joyini ko'rmaganman. Oldin ham ko'pchilik aytardi, boylar urushtiradi, yo bitta joyda bo'ladi derdi. Pulga lekin qo'lini ushaganman Bollivudga. Qo'li singanda ham bo'ldi demagan. Qo'li singan keyin etdan chiqib ketgan orqasiga o'tib zahvat qilganman, hushdan ketib qolgan. Ashi bo'yi sal qiyin bo'lgan. Ramzan Qodirov qanaqa mashina bergan sizga? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Taklifimizni rad qilmasdan kelganingiz uchun kattakon rahmat. Bo'ldi, aka, sizlarga ham rahmat. Endi bu sport turi baribir endi biz ko'proq show biznes bilan, show biznes vakillari bilan intervyu qilganimiz uchun bir muncha ma'lumotim kamroq bo'lishi mumkin. Qaysidir joylarda o'zi to'ldirib-to'ldirib birgalikda maslahatlashib intervyu qilamiz, Xudo xolasa. Xo'p, YouTube olamida, umuman Instagram tarmog'ida savol yo'llang deb qo'yganimdan keyin sizga juda ham ko'p muxlislar qiziqish bildirishganini va bir-birini takrorlamaydigan savollar berishganini ko'rdim va haqiqatdan ham muxlislaringiz ko'p ekan. Men endi bu darajada deb bilmagan edim. Ko'proq Qirg'izistonda muxlislar. Xullas, keling shu juda ko'p kelgan savoldan boshlasak. O'sha qirg'izistonlik raqibingiz, jangchi Doston Ali o'zi nima bo'lgan edi? O'sha bayroq voqeasi, menimcha shu sizning faoliyatingizda ham juda katta, eng katta shov-shuvli bir jang shu bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. YouTube tarmog'ida siz haqingizda juda ham ko'p shov-shuvli videolavhalar bor ekan. Juda ko'plab blogerlar, oddiy muxlislar ham o'zining munosabatini bildirib, videolavhalar joylagan ekan. Keling, shunga konkret oydinlik kiritaylik. O'sha jangda o'zi nima bo'ldi? Qirg'izistonda bo'lgan bu bo'y, Qorasuvda bo'lgan. Endi bu yerda sapernigim ham boshqalarda ham ayb bor. Erta bitta faqat ayb bor odam sudya bo'lgan. Sudya tushunmay qolgan, xullas. Sudya aybdor bo'lgan i keyin erta sal hurmatsizlik bo'lgan. Bayrog'imni zirg'itib yuborgan, boshqa qilgan. Keyin men O'zbekistonga o'tib, ozgina achchig'imdan gapirib yuborganman. Shu intriga o'tib ketdi, boshqa bo'lib. Ular noto'g'ri tushunib oldi. Men ashyoda bo'lgan odamlarga aytganman, bular Qirg'iziston xalqini deb tushunishgan. Keyin shu mana shu narsalar bo'lib Doston Sharshev men urushaman deb vizit tashlaydi. Qachon bo'lsa vizit tashlaydi har doim. Lekin siz nimagadir javob bermaysiz qanaqadir. Endi bu atvet bir-biriga atvet qilish menimcha MMMda juda keng tarqalgan usullardan biri. Bir-biriga vizit qanaqadir shov-shuv ko'tarishadi, jangga qiziqish oshiradi bu bilan albatta. Lekin sizda bir javob topa olmadim men konkretni. Konkret javobimiz bor bunga. Prosta sal trenerim bor, trenerlarim bor. Bular sal hamma yoqda kengroq o'ylab, shu bo'y bo'lsa tomoshabinlar Qirg'iziston O'zbekistonlar o'rtasida urush janjal g'alaba bo'lmasin deb, shu bo'yni sal cho'zib turibdi, sal sovusin deb. I atak u bilan urushgan, doim formada, xudo xolasi tayyor trenovka qilib yuribmiz. Ash paytda ham o'ziga ham aytganman, sen bilan bo'y bo'ladi. Sendan qo'rqish yo'q, orqaga qaytish yo'q, bo'y bo'ladi deganman. Endi bitta men emas, hal qiladi, trenerlarim, boshqalar hal qilib, kelishib kelishgandan keyin obязательно xudo xolisa bo'y bo'ladi.
Endi bu bo'yda burasa ko'p gapiryapti. Internetda, Instagramda, YouTubeda ko'p gapirib, shunaqa bo'yga chaqirib vizit tashlayapti. Endi odamlar ham yo'q qo'yapti, yo'q vizit qilmayapti dedi. Endi agar bo'yimizni kun aniq qilib bo'lsa, xudo xolasa bo'yda ko'rsataman. Shu ko'p gapirganlarga ham xudo xolasa harakat qilib yaxshi urushga harakat qilamiz. 7-yanvar kuni o'zingizlar adashmasam Instagramda shu istoriyada juda ko'p savollar kelgan va oxiri gapirib o'rgan ekan. Shu 7-yanvar kuni Rossiyada bo'y bo'lib o'tadi degan ma'noda. 7-yanvarga gaplashib turgan bo'lgan trenerlarimiz gaplashib turgan. Hali aniq bo'ldimi, bo'lmadimi bilmayman. Men hozir faqat trenovka qilyapmiz. Mana shu oyda oxirigacha bir eski yilda bir bitta yana jangni qo'ysak, keyin yangi yilga o'tib ashim bilan boshlaymiz degan maqsadda endi 7-chiga xudo xolasa agar kelishib qolsa bo'y bo'ladi Moskvada. Xudo xolasa. Xo'p, endi o'sha kuni juda ham ko'p bir-biridan bir sportni savollar borda. Misol uchun o'sha kuni chiqib ketmasdan jangni davom ettirib, jangni bir yo'qlik qilish fikri bormidi sizda? Endi yetta vaziyatga tushgan odam biladi-da. Yetta hamma gapiraveradi. Bunaqa bo'ladi, unaqa bo'ladi deb. Yetta sudya xolagan gapini gapiryapti. Sudya bilan tortishib ketganmiz. Yetta menga to'g'ri kelib turib, vaqt tugab qoldi. Urush boshqatdan deganda urushardim. Yetta so'kinmasdan boshqa qilib. U nima dedi o'zi o'shanda? Yetta u bola bo'ldi degandan keyin ham 10 sekund vaqtimiz bor edi. Hali 10 sekund erta to'xtatishgan go'ngdi. Keyin kelib endi u qirg'izchalab so'kinib, do'q qilib gapirib boshqa qilgan bo'ldi. Keyin men ham gapirganman, bayroq o'dirg'itib yuborgan. Keyin men agar yana qaytib chiqib urushganimda yetta bir tiyin bo'lardi hammasi. Yana sudya xolagan ishini qilardi. Endi birinchi raund bo'lgan. 4 raund xolagan ishini qilardi, baribir yutqizib chiqib ketishga to'g'ri kelardi. Endi avvalo xudo nokaut yo baliyoy qilib qo'ygandim, yutardim. Lekin yetta qandaydir ko'nglim ham sal sezgan urush bo'lishini bo'ldi ham. O'zib bo'ydan oldin ham sal sezib turadi o'zi. Xo'p, mana ba'zi bir blogerlar endi barchaning ham fikri bu haqiqat degani emas. U yoqda endi faqat jarayonda o'zingiz bo'lgansiz, shuning uchun barcha voqelikka o'zingizdan bir konkret bir ma'lumot olish uchun chaqirganmiz bu yoqqa. Talpa bo'lgan, o'sha video ko'rilgan shu minglarcha odam har yoqqa yugurib ketgan holatlari bo'lgan. O'sha talpaning ichida siz bormi dedingiz? Ko'plar aytayapti, o'sha talpaning ichida qolib ketdi degan bir fikrlar ham bor. U bu stadionda bo'lgan, katta stadionda bo'lgan, futbol stadionining o'rtasiga setka tikilib bo'lgan. Bo'ydan chiqib ketganimizdan keyin endi yetta melisalari bo'lgan, boshqalar bo'lgan. Ashu yerda odamlar o'zi ko'rgan bo'lsanglar, xalq borgan. Endi kelgan-ku, lekin nima melisalari qo'riqlab olib chiqib ketgan. Sal endi stadionning o'rtasidamiz, xonaga borgungacha ular ham to'planishgan, boshqa qilgan. Endi yaxshi ish qilishmagan. Shunaqa bo'lgan. Demak, unaqa bir talpa ichida qolib, talpa bo'lib urib netishmagan. Endi yig'ilishgan, xonagacha borgunimcha borishgan, shunaqa bo'lgan. O'zi o'sha Dastan Alini imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz raqib sifatida, sportchi sifatida? Bizi bo'yda bu MMA da bit unaqa bu kuchli, bu kuchsiz yo bu kam urushgan yo bu ko'p urushgan deb bo'lmaydi. Bitta udar yaqbayoqli qilib qo'yadi. Endi bu hamma sportda ham bor shekilli. Albatta. Endi u ham o'zini sportda yaxshi bo'lgan. Muay Thai, kickboxda urushib yurgan. MMA da endi bitta ikki turishgan xolos. Endi bo'y bo'lsa ko'ramiz, xudo xolasa. Shunga qarab harakat qilamiz-da. Tushunarli. Xo'p, endi o'zingiz haqingizda, o'zi nima uchun bu sport tanlagansiz? Mundoq ko'rgan odam qafas ichida urushayotgan jangchilarni ko'rgan odam qo'rqib ketadi-da. Nima deydi? Menimcha sport turlari ichida eng qo'rqinchli sportdan bittasi bo'lsa kerak. Nega buni tanlagansiz va endi so'nggi vaqtlarda bu sirmas ba'zi bir shu MMA jangchilar vafot etganlari bo'ldi jangdan keyin. Ki shunaqa holatlar bo'lyapti-da. Tanishingizga sabab nima bo'lgan? Bu MMA sportini endi o'zimiz qiziqqanimiz uchun tanlaganmiz. Yoshlikdan shu sal shohroq katta bo'lib o'zimiz qiziqib bu bo'ylarni ko'rib yurardi oldin urushganlarni. Shunaqa qiziqib qolib shu urushib ko'rganmiz. Avvalo xudo o'xshab ketib qolgan. Shu sabab keyin darsni davom etib ketganmiz. Endi bu MMAchilar ko'pi vafot etdi deyapsiz. Bitta Bekzod Nurmatov joy jannati bo'lsa yaxshi bo'lar edi. U bola endi bo'yda
miyasiga qon quyilibmi, qandaydir bo'lib, endi ajal yetgan ekan, shu yerda nima bo'ldi, lekin yaxshi bola edi o'zi. Qolganlari endi qolgan o'tkanlar pichoqlanib o'tdi, ko'p boshqa bo'ldi. Endi avvalo xudo ajal yetgan ekan, shunaqa bo'ldi. Hech kim xolamaydi, urush o'laman, urushaman deb chiqmaydi, unaqa ko'chagan. O'lish uchun urushmaydi. Shunaqa bo'lmaydi. Biz sportda qonun qoidalari bor. Endi xavfli deyapsiz, yetgan ichida. Bo'ldi. Hamma yoqda qonun qoidasi bor. Agar sudyajicha qattiq urursa, sudya ham ajratib beradi. O'zi bo'ldi desa bo'ladi. Bo'ldi demasa ham sudya ajratadi baribir. Menimcha unaqa xavfli joyi yo'q buni. Bu sport baribir siz uchun shunaqa bo'lishi mumkin. Endi bu baribir muxlislar uchun, professional sport bilan shug'ullanmagan hamma odamlar uchun bu birmuncha xavfliroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Xo'p, oila a'zolaringiz qanaqa munosabat bildirgan aynan shu sport turiga? Chunki bilamiz, onalarimiz ular uchun endi otamiz ham farzandini kaltaga yetganini ko'rsa, jim qarab tura olmaydi-da. O'zimman bu sport turiga boraman yoki qatnashaman, shunaqa jangchi bo'laman desa, degan vaqtingizda ota-onangiz nima deb munosabat bildirgan? Endi boshida hamma siz aytgandek qarshilik qarshi bo'ladi. Endi borma, qo'yma, sal o'z xavotir olib bo'ladi. Endi sekin-sekin hozirgacha dadam bo'ylarimda shu yerda o'tirgan, bitta-ikkita O'zbekistonda bo'lgan bo'ylarda, yaqin orada bo'lgan bo'ylarda ko'rgan. Endi ayam bo'yda hozirgacha televizorda menimcha primoy bo'lgan nimani ko'rmaydi. Yo'q, bo'ydan keyin telefonda, yo'q, bo'ydan keyin qaytarilsa, shularni ko'radi. Endi duo qilib o'tirishibdi, ehtiyot bo'l deydi, xudo xolasa. Harakat qilamiz endi yaxshiroq. Travma bo'lmasdan harakat urishga. Xo'p, raqibning uyida jang bo'lib qolishi mumkin. Mana bo'lgan ham. O'shanda sportchining ruhiy holati qanaqa bo'ladi? Raqibni uyida, o'zi pastani ko'p jangimiz shu raqib tomonlarda bo'ladi. Endi mana yaqindan mana o'zimizda bo'ldi bir marta. Birinchidan endi bitta ustun sal ustunroq bo'lishingiz mumkin, qanday? U uyida hayajonlanib yaxshi urusha olmasligi mumkin. Odam ko'p bo'ladi, boshqa bo'ladi. U urusha olmasligi. U ham urusha olmasligi mumkin, hali hayajonda o'zini uydaligi uchun ana odamlar sal nimasi tushadi. Endi bizga ham o'zi chet turishadiganlar, shu uyda turishadiganlar ko'p joyda sudya, agar teng urushib qolsangiz, uydagi odamga beradi, yo chempion bilan teng urushib qolsangiz, chempionga beriladi baribir bu o'yda. Shunaqa bo'ladi. Endi bilmayman qanaqa urushib kelamiz, hech bu narsani o'ylamagan ekanman. Sport kecha faoliyatingiz nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan? Bu MMA sportigachami? MMA sportigacha shu yoshligimda karatega borganman. Karatega borganmiz. Karatega o'rgatgan ustozimiz ham dadasi, akasi sartarosh bo'lgan. Ham karatega, keyin ham sartaroshlikka shogird tushganman. Ikkovi teng ketavergan. Buni ham, uni ham o'rganib ketavergan. Sartaroshlikda ustoz bo'lib chiqqanman 2000 shu 10-larda menimcha ustoz bo'lib tayyor soqol olurardim, men bola ustoz bo'lganman. Keyin 2011 yillari Rossiyaga ketganman. Nima uchun u yoqqa? Rossiyaga shu tirikchilik ishlagani ketganmiz. U paytda bu bo'yga chiqish xayoli ham bo'lmagan, faqat qiziqib yurardik xolos. Keyin borib ishlab kelganmiz. U yoqda nima ish qilgansiz? U yoqda shu semen zavodda ishlaganmiz. Semen yuklardik, shunaqa. Shunaqa semen zavodda ishlab, keyin kelib 1 yilcha ishlaganmiz. Kelib ozgina yana o'zimizda yurib, tayyorgarlik sal shug'ullanib yetib yurardik o'zimiz uchun. Keyin rukopashga chiqib yurganman, lyubitelga, O'zbekiston Respublikasi chempionatiga chiqqanman. Chiqib yutqizganman. Unifaytga ham chiqqanman, yutqizganman. Lyubitelda omad kelmagan, qachon bo'lsa yutqizardim. Keyin 2014 yil yozda shu ungacha men o'zim trenerim bo'lgan Jiyanov Begzod degan shu MMA'ga olib kirgan. Bu yerda Toshkentda trenerim oldiga olib kelgan 2013 yil. Qodirov Nodir akani oldiga olib kelgan. Shu ikkalasi tayyorlab 2014 yil yozda bo'yga olib chiqqan professionalga. Professionalda borganmiz, o'xshab ketib qolgan, yutib qo'yganmiz. Keyin shu bilan darshi professionalga o'tib, hozirgacha mana professionalda kelamiz. Nima uchun ko'p sportchilar o'sha havaskorda umuman omadi kelmaydi, lekin professionalda juda zo'r muvaffaqiyatli bo'lib ketadi? Shuni men sababini tushunolmayman. Sababi endi lyubitel sportda ko'proq ozgina
Sal tortishan bo'ladi biz. Ano sapernikda agar endi buni gapirmasak bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik menimcha professionalga o'tib ketsa kerak. Shunaqa. Endi men unaqa narsa bo'lmagan-ku. Men rostdan yutqizardim. Rostdanmi, rostamasmi yutqizardim. Keyin shu bilan professionalga o'tib ketganmiz. Professionalda xudoga shukr, sekin-sekin mana ketyapmiz. Bildagi MMA-chilarni bir-biri bilan munosabat qanaqa? Bizda MMA-chilar mana o'zi endi tashkil qilindi. Zbor bo'ldi, bir oycha zbor bo'ldi. Zborda men ham o'zim ashta bo'ldim. Hamma bir-biri bilan inoq, yaxshi, ahil bo'ldi. Bitta musobaqaga borib tanimagan odamlaringiz bilan borasiz. U bola ham urushib qolish mumkin. Bitta turnirda shular bilan borib kelib yurib, hech sen menga bormaganmiz, hammasi yaxshi. Temboli hozir ochildi, zborlar boshlanadi. Respublika bo'ylab hamma yig'iladi zbornilar. Menimcha yaxshi bo'lsa kerak. Boksyorlarni mana ko'ryapmiz, hammasi inoq, ahil. Endi shulardan sal o'rganib MMA-chilar ham shunaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi-da. Birli bo'lsa. Sizda moddiy manfaatdorlik qanaqa? Qaysi tomondan? Men shu MMA tomondan. MMA tomondan shu paytgacha mana shu o'zimizning federatsiya ochilguncha professionalga chiqqanimizdan keyin Lyubitelda yurganimizdagi o'zimiz eplab kelganmiz. I trenerim bor, Qodirov Nodir aka bor. Ash odam Pony Bitaniya Yevich bo'ylarga yo'l kira, hamma yo'g'ini endi bosh chiqib yurganimizda ko'tarib, hamma yo'g'ini hol shu paytgacha o'zi qilgan. I keyin orada bu men Ahmad klubda a'zosiman. Bu trenerim Osiyo mintaqasida Ahmad klubda prezidenti, Aziyatskiy ligan prezident. Meni ham o'zimi Ahmad klub bilan kontrakt qilgan. U tomondan keyin ozgina yordam bo'lib turardi. Qanday? Bitta bo'yda yutkamda mashina badariga qilgan 2017-yil. Qanaqa mashina? Yo'qda mashina badariga qilgan. Endi biz rasta mushkilar bo'lgan yo'qda sotganmiz. Endi bu yoqda olganmiz o'zimiz. Endi uni aytmay qo'yaramiz. Bu yoqdan mashina olganmiz, u bularsa qilganmiz. Keyin shunaqa bo'lib hech kim qilmagan, moddiy yordam bo'lmagan, faqat trenerim o'zi qilgan. Biz sponsorimiz ham bo'lmagan shu paytgacha. Endi bundan buyog'iga ko'chadan kelayotgan sponsor keragi yo'q. U kerak paytda noldan chiqqan paytda kerak bo'ladi. Ahmad klubga hamma sportchilar ham menimcha a'zo bo'la olmasa kerak, to'g'rimi? Qanaqadir shartlari bo'lsa kerak o'zi umuman jismoniy jihatdan ham yoki bundoq konkret shartnoma nuqtai nazaridan ham. Ahmad klub hozirgi momentda rasa o'zi dunyo bo'yicha reytingda turadi. UFC, Bellator bo'lsa buyog'iga Ahmad shunaqa ESA bo'lib qolgan hozir. Pon reytingda turadi i odamni ham rekordiga qarab, siz aytgandek jismoniy tayyorgarligiga qarab, urviniga qarab oladi. Bizdan kam bitta hozir men borman, yo'qda kontrakt bor. I u organizatsiyada Ahmadda ham bo'lsa bo'ladi, erkin agent bo'lib xollagan organizatsiyada qilsa bo'ladi. Shu trenerim aytganligi uchun shunaqa. Sizga qanaqa shart qo'ygan shu Ahmad klub? Menga hech qanaqa shart qo'yilmagan. Menga shart qanday? Bo'ldi, shu Ahmad klubdan chiqiladi. Ahmad O'zbekiston bo'ldi. Klub Ahmad O'zbekiston o'zimiz bo'lib chiqiladi. Hech qanaqa shart qo'yilmagan. Ularni menga foydasi tegsa tekkanki, zarari hech tegmagan. Ahmad klub. Ahmad klubidagi sportchilar Ramzan Qodirovni shaxsiy qo'riqchisi bo'ladi degan gaplar bor. Yo'q, endi unaqa gap so'z yo'q. U Ahmad klubda sportsmenlari hamma urushadigan bolalari o'zlarida ishlaydi. Shu ani bizda ham Milliy gvardiyada ishlaydi. Qanday xuddi shunaqa o'zlarining nimasida ishlaydi. Bo'yda tayyorgarligini qilib, bo'yda urushib yuraveradi. Bular hech qanaqa o'zini lichniy ahrani yo boshqasi emas. Sizlar demak bo'lmagan sahrani. Yo'q. Biz tembo'li O'zbekistondan kelganmiz, unaqa narsa bo'lmagan. Biz endi zborlarga borib turamiz. Zborga borsak, pony pitaniyalarimiz, zallar hamma yo'qda ular ko'tarishadi. Shunaqa. O'zi umuman qo'rqichilik qilganmiz kimgadir O'zbekistondami? Yo'q, qilmayligi. Nima uchun? Yo'q, nima uchun emas, endi qo'rqichilik qilmaganman hozir shu paytgacha. Endi bundan keyin ham menimcha bilmayman, xudo xolasa qilmasa kerak. Bunaqa narsa bo'lmagan. Endi qo'rqichilik deganda qo'riqlar birovni yurmaydi, endi ishda ko'pchilik ishlaydi. O'zimiz sportsmenlar, akalar bor, ukalar bor, ko'p ishlaydi. Endi qo'riqchi emas, endi ishda xullas ish deyiladi.
Doğru. Şunlar. Yakında Andijon hokimi sizga mashina berdi. Adashmasam Spark avtomobilini berdi. Hamda 100 million so'm pul mukofotini berdi. Bu menimcha O'zbekistondan birinchi bu shunaqa mashina va pul mukofoti deb bilsa kerak, to'g'rimi? Shunaqa. GFC turnirda yutgan musobaqada yutdik, Xudoga shukr. 3 ta Andijonli bola urishdi, 2 ta Shahrixondan, 1 ta Andijondan bola urishdi. Shularga viloyat hokimi Shuhrat Qo'shoqboyevich tomonidan Spark avtomobili mashinasi berildi. Keyin zalochyapmiz Shahrixonda. Uzalda Ahmad klubda filiali bo'lib ochilyapti. Polni Yevropa standartiga mosda, xullas hamma yo'q, zamonaviy qilib ochyapmiz, xudo xolasa. Shunga yordam qilib 100 million so'm berdi. Ha, u demak o'zingizga emas, 100 million so'm. Yo, zal qilyapmiz, shu zalimizga. O'z zalimizni qilyap turdik. Tayyor bo'lib qolgan joyda narsalarni olib kelayotgan paytimiz kelib qoladi. Shunga yordam qilib o'zimga emas, zalga bu. Demak, yaxshigina yordam bo'lgan. Shunaqa. Keyin mana bitta jangi yildan qancha gonorar olasiz? Endi to'shni aytmaymanki, bu bitta bo'ydan gonorar qanday? Ham organizatsiya har xil bo'ladi. Yaxshiroq organizatsiyadan yaxshiroq bo'ladi. Oddiyroq organizatsiyadan oddiyroq. I yangi bolaga hech qachon gonorar unaqa ko'p berilmaydi. Yangi bolaga nima desangiz, u bola urushmagan bola kimga keragi bor? Birinchi urushib rekord qilib bo'lgandan keyin qilsa bo'ladi. O'zi nimaga yashirishadi shuni? O'zi gonorar, misol uchun deyarli 100% san'atkori aniq, endi ular ham aytmaydi, lekin narx aniq uni. Chunki administratorga telefon qilsangiz, u aniq bo'ladi, misol uchun. Endi biziki o'zgarib turiladi, endi qaysi birini aytadi? Bu bo'yiga tushsangiz, bunaqa bo'lsa, bunisiga tushsangiz. Eng ko'pini ayting, prosta miqdorini ayting, bo'ldi, eng ko'p. Yo, endi yonib ketmasa ham yo'q. Internet. Yo, juda ham ko'p yoki juda ham kamligi uchunmi ishilib aytilmaydi? Yo, yo. Endi Xudoga shukr kam emas, yaxshi Xudoga shukr. Umuman sizga mashhur promotionlardan takliflar bo'lyaptimi? Taklif bo'lgan. UFC dan tashqari Bellator dan bo'lgan, ONE FC dan bo'lgan, ONE FC Singapurda organizatsiyasi. Bu yaqinda mana mana shu bo'ydan keyin Emadin Challenger dan keldi, 14-chiga keldi. Mana shu 14-chiga keldi. Prosta masofa vaqti ozligi uchun buni o'zimiz hali bunga qabul qilmadik buni. Hozir tayyorgarlikni boshlaganmiz, endi 14-ga ham 2-3 kun vaqt qoldi. To'g'ri. Ham UFC'dan tashqari kelgan yaxshi organizatsiyalardan, lekin u paytda sal yoshroq bo'lganmiz, shu trenerim sal tayyorgarlikni yaxshiroq qilib, sekin chiqsin degan maqsadi bo'lgan. Endi Xudo xolasa nasib bo'lsa, niyat bor shularga chiqish. Qay darajada tayyorsiz jang qilishga UFC'da? Endi UFC'ga chiqqandan keyin sirozi meni kamarga bittada qo'yib yubormaydi, bir chempion bilan qo'yib yubormaydi. O'z men chiqqan bo'lsam, ash urindagi bolalarga qo'yiladi, ashni sekin-sekin qo'yilib ketiladi. Menimcha Xudo xolasa tayyormiz, chiqib urishsak bo'ladi. Nima hozir demak, ular demak taklif berish kerak, to'g'rimi? Yo'q, endi Xudo xolasa shu keyingi yillarga shu bitta ikkita yutsak patriot bitta ikkita yutuq bo'lib, yangi yutuqlar bo'lsa, keyin sekin o'zlari trenerlarim gaplashishadi, shu bilan keyin o'tib ketsa bo'ladi, Xudo xolasa. Mahmud Murodov bilan munosabatlaringiz qanaqa? Shu haqida ham so'rashgan ekan. Mahmud Murodov bilan munosabatimiz yaxshi, salomatligimiz bor. Bo'yda yutsam, u yutsa, bir-birimiz tabriklab turamiz, bo'ydan oldin omad tilab turamiz. Shu bitta yaxshi savol kelgan ekan. Sizning prinsipial raqiblaringizdan biri qirg'izistonlik Kamron Abbosov One Championship promotion bilan shartnoma imzolab, u yerda chempion bo'lishga ulguribdi. U nufuzli turnirlardan biri ekan. Siz Kamronni bir marta yutgansiz, bir marta yutqizgan ekansiz. Siz bilan teng darajadagi sportchi shunday chempion bo'lyapti. Siz hali ham harakat qilmayapsiz. Birinchidan nasib qilmasa-da keyin, ikkinchidan bir marta 2014-yil urushganman, buni yutganman, 2017-mi 18 yutqizib qo'ydim. Unda ham o'zimni xatoyim bilan yutqizdim. Qanday? 1-2 ochko o'tib ketdi xolos. 1 yo 2 ochko o'tib ketdi. Bo'lmasa, agar oxirida o'zimni xatoyim bo'ldi, bo'lmasa uni yutgan bo'lardik. Endi bu ham nasib qilmagan ekan. Endi faqat harakat qilish qolgan xolos bizdan. Shu qat yaxshiroq harakat qilsak, Xudo xolasa chiqsak bo'ladi. Endi bu
kamron bosib chiqdi deb o'zim osib qo'ymayman. To'g'ri, harakat qilib. Endi muxlislar tomonidan juda ham bir o'sha endi bar bu asosga ega savol-da, to'g'rimi? Asosi bor. To'g'ri. Kunlik tartibingiz qanaqa o'tadi? Masalan, uchun sportga, umuman mashg'ulotlarga qancha vaqt sarflaysiz? Umuman boshqa yana bir ishlaringiz bormi, nimadir? Kunlik tartib sportdan boshqa ish yo'q, faqat sport bilan. Ertalab kech payt ikki mahal tarovka qilamiz. Shu boshqa ish yo'q. Faqat ertalab kech payt tarovka. Eng o'zingiz havas qilgan jangchi kim shu MMA'da? Dunyo bo'yicha? Dunyo bo'yicha. Dunyo bo'yicha oldin hozirgi urvingda Habib Nurmagomedov bilan Jon Jones degan. Jon Jones 93 kiloni chempioni UFC'de, Habib 70 kiloni chempioni Nurmagomedov. Bular chiqmagan paytda Fyodor Emelyanko bo'lgan. Ashni bo'yini ko'p ko'rganmiz. Keyin hozir bular asosiy, bular bo'yini qogizmasdan ko'raman Habib, Jon Joneslar bo'yini. Hozirgi shular. O'zidan bu savolni noto'g'ri tushunmaysizligan umiddaman. Sababi shu MMA jangchisi borki, ko'cha jangi ko'cha janglari degan bir savollar bo'lveradi. Bokschilarga ham shu savollar beriladi boshqa. Men misol uchun Shahram G'iyosov bilan intervyu qilganmiz, Shohjahon Ergashev bilan intervyu qilganmiz. Ularga ham xuddi shu mazmunda savol berilgan. Ko'cha janglari umuman ko'chada o'zingiz qanaqa tutasiz? Va misol uchun sizga ham qanaqadir bir o'zini kuchini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lganlar bo'ladimi ko'chada? Ko'cha jangi, ko'chada deyapsiz-da, endi ko'chada urushlar. Oldin endi yoshligimizda ko'p urush bo'lganmiz, lekin ozgina 2015-yil ozgina boshimizdan ozgina problema bo'lib bo'lgan shu bo'yi endi undan ham oldin o'zimni o'tib birov bilan urushmaganman. Kimdir orqasidan borib qo'yganman. Endi bittasi qochib, bittasi ko'z bo'ladi, yaqinlar bo'lardi. Endi hozir bormay qo'yganman ularni orqasidan ham. Hech o'zimni o'zim urushmaganman. Temboli urushib kalta yesa yo bo'lmasa pichoqvozlik bo'lyapti, oz ko'payib ketgan. Yo o'limni yetib qolsa faqat uydagilarga jabr bo'ladi. Yo qamalib ketsa uydagilarga. Men hozir bunaqa narsalarga toqatim ham yo'q. O'zi deyarli telefoningiz ham o'chiq bo'lar ekan. Bu ham o'sha uchun emasmi? Ko'proq shu sababdan telefon peradrasi qilib qo'yaman. Telefon hozir pasti 1-2 yildan beri xuddi shunaqa peradrasi yuradi. SMS kelsa qaytaraman, yo Telegramda yozishadi ko'proq. Shunaqa. Peradrasi hozir ham mana peradrasi. Yana savollar tug'ilishi mumkin. Qanaqa o'sha ma'lum bir muddat MMA umuman bo'lmagan. O'zbekistonda mana yaqinda shu 1 oy bo'ldimi tashkil qilindi. Qonuniy konkretni davlat tomonidan himoya qilinadi boshqa. Ungacha O'zbekiston o'zida ham qanaqadir bir pulga urushlar bo'lganmi? Biz 2014 chiqqanimizda shu birinchi chiqqanlardan Murod Xonto'rayevlar chiqqan, Muzaffar aka Rajablar chiqqan. Keyin biz ham 2014 chiqqanmiz. Shu hech pulga urushaqon joyini ko'rmaganman. Oldin ham ko'pchilik aytardi, boylar urushtiradi, yo bitta joyda bo'ladi derdi. Pulga lekin o'zim ham eshitmaganman, eshitganman-ku, lekin ko'rmaganman, bilmaganman buni. Hozirgacha yo'q. Bruce Lee'dan nimadan qo'rqasiz desa, karateni bilmaydigan odamdan qo'rqaman deb javob bergan ekan. Chunki u xohlaganini ko'rishadi, endi karateni bilmaydigan odam. Siz nimadan qo'rqasiz o'sha sport nuqtai nazaridan? Sportdan? Sportdan nimadan qo'rqaman? Men sportdan qo'rqmaymanku, shu nimadan qo'rqaman endi sportda oldin ko'p nima qilganmiz, adashib qolganmiz, qanday shoshilib tayyor bo'lmasak ham urushib o'rganmiz. Anu yaxshi tayyorgarlik ko'rmasdan bo'y deb urushib o'rganmiz. Bir ikkita yutqizib qo'yganmiz u joylarda. Menimcha sportdan qo'rqmayman. Faqat mehnat qilsa mehnatiga yarasha bo'ladi. Qay darajada o'rganasiz raqibingizni? Oldin birinchi urushib yurgan paytlarimizda bir sapernikni ko'rmasdan ham urushardik. Tarozga borgan tarozda ko'rardik. Hozir endi internet kuchayib ketdi. Porni otini bir oy, bir yarim oy oldin ism familiyasi chiqadi, yo rasmlar chiqadi. Shunga qarab bo'yni ko'rib bo'yini ko'rasiz i kurash ishlasa, kurashda zashta qilib, stoykada urushlar, stoyk ishlasa kurashda ishlanadi. Shunaqa o'rganiladi. Natijalaringiz haqida gapirib bering. Qanaqa natijalar, nechta jang bo'lgan? Hozir bir intervyuda aytgan ekansiz, 20 dan ortiq jang o'tkazganman, lekin buni 13 tasi hisobga olingan.
deyilgan ekan. O'sha uchun bu savol beraman. Ya'niki yanglish ma'lumotlar borligi uchun. Hozir obshiy professional bo'yda adashmayap turgan bo'lsam 40 tacha urushganman. 40 marta. Hozir shu paytgacha 40 38 ta 40 tacha urushganman. Bu endi shu. Boring 35 ta desak ham bo'lar. Endi to'shni adashmasam. 2015-yildan bu yog'im endi bu. 2014 boshlangan i orada shu ozgina ishlarimiz bo'lib qolib 2015 bilan 15 ni yozidan 16 ni yozigacha to'xtab qolgan bo'yimiz. Chiqmaganman. Nimaga? Problemalar bo'lib to'xtagan. 1 yil bo'yiga ham chiqmaganman. 2014 dan boshlab. Jarohat sabab bo'lganmi endi qanaqadir? Ko'chada ozgina asha aytgan ishkal bo'lib qolgan. Shuna qilib ozgina o'tirib chiqaman. Ha. Shuna bo'lib keyin qolib ketib qolgan. Keyin shu bo'yi 35 tacha o'rtacha 35 tacha hisob urushganman, lekin hozir ham 4 ta 5 ta bo'yim shir ana rekordimga kirmagan. Yutgan bo'ylarim kirmagan. Endi shularni ham sekin-sekin qo'shtirib, xudo xolisa, u nima sababdan kirmasligi mumkin o'sha? Bu biz bitta urushganimizdan keyin 1 oy, 1.5 oydan qo'yiladi nimaga. U paytda internet i bunaqa narsalar rivojlanmagan payt, eski bo'ylarimiz qo'shilmagan. Yangi bo'ylar hozir qo'shiladi, eski bo'ylarimiz qo'shilmagan. Endi bularni ham qo'shishga harakat qilyapmiz hozir. Xudo xolisa. Eng qiyin jang qaysi biri bo'lgan va nima uchun qiyin bo'lgan? Eng qiyin jang Koreyada Osiyo chempionatiga borganman. Koreyada finalda bo'lgan. Qozog'istonlik sabernik bilan bo'lgan. 2 raund turishganmiz, 2 raund teng kelib qolgan, 3-chi raund ekstra raund qo'yib bergan. Ana 1 yil dam olgandan keyin sira Osiyo chempionatiga ketganman. Borib, kim qo'lini ushlaganman Bollivudga. Qo'li singanda ham bo'ldi demagan. Qo'li singan keyin etdan chiqib ketgan, orqasiga o'tib bu zahvat qilganman. Qushdan ketib qo'ygan. Ashi bo'yi sal qiyin bo'lgan. Lekin birinchi o'rinda olganman, Osiyo chempioni bo'lganman shunda. Nechanchi yil dedingiz? 2016-yil. 2016-yilda. A, demak bu professional jangga o'tganingiz o'sha. Professionalga o'tganman, lekin bu polilyubitel bo'lgan, yarim lyubitel, yarim prof bo'lgan. Ha, endi to'g'risi bu savolni bermasam hozir muxlislar barchasi yozib tashlaydi, chunki juda ko'p savollar kelgan ekan. Ramzan Qodirov qanaqa mashina bergan sizga deb. Endi rusumni hozir aytmadingiz-da, o'sha rusumni baribir bilasiz-ku, rusumni sotgan bo'lsangiz. Ramzan Qodirov endi u 2017-yil bergan mashinani. Endi uni nima rusumini aytgim kelmayapti. Nimaga, qana sabab bormi? Endi buni men bilaman, trenerim biladi, boshqa hech kim bilmaydi O'zbekistonda. Ha, mayli, sir bo'lsin, lekin necha pullik mashina edi taxminan? Bar sotgansiz-ku. Qimmatroq mashina bo'lgan. Yaxshi pulga ketgan. Keyin kecha mana bu JFC turnirida yutganimdan keyin ham Ramzan Qodirov mashina podarka qildi. O'zimizdan mashina oldim. Qanaqa mashina podarka qildi? Endi mashina podarka qildi deganda ular pulini jo'natdi, men o'zimizdan oldim. O'zimizdan Gentra oldim, yangi Gentra oldim. Mana shu minib kelganingiz. Ha, o'zim minib kelganim oldim. Tabriklaymiz. Hokimimiz bergan Spark'ni dadamga berib qo'ydi. Dadam yeyapti. O'zi uni avval ham mashinangiz bo'lganku, o'sha sotib nima qilgan? Uni nima qildingiz? Uni ham sotib oldingiz. Uni oldin ham mashinam bor, uni ukam bor, akam bor. Ular minyapti hozir. To'g'ri. Bittasini. Adashmasam, ukangizam sportchi. Ukam sportchi. U qaysi sportda? U o'zim u ham MMA'da, Mashrabjon Ro'ziboyev. U o'zi постоянный тренировка qilmaydi. Sport bilan ishlamaydi. U o'zi mashina tuzatadi, servisda ishlaydi, usta bo'lgan, do'kon ochgan. Ishdan zerikib qolsam, sovg'aga olib ketardim. Ana ish qilgis kelmay qolgan paytda bo'yiga chiqay derdi, просто o'zi uchun zalga kirib yurardi. Bo'yiga 1-2 marta olib chiqaman, o'xshab ketib qolgan u ham. YouTube ketib qolib, hozir 10 tacha urishtirdi, bitta parajinasi bor, 9-ta yutgan. Hozir menimcha ancha-muncha sportsmendan, MMA'chilardan anaqasi rezultat yaxshi. Hozir ham mana yana ishni boshlagan, hozir ish qilib yotibdi. Yana o'sha, demak, sportdan zerikkanda ishga, ishdan zerikkanda sport, shunaqa. Aslida shunaqa hunar bormi, sartaroshchilik davom ettirmayapsizmi? Yo, sartaroshchilik davom et. Endi oldin yilda bir marta shu buni o'zim bratishkalam sochini olmasam, mashinka bo'lsa, atayga hozir qilmayman. Boshqa bir hunarcha, qanaqadir boshqa bir hunar ham yo'q, demak. Boshqa hunar bor, sartaroshchilik. Oldin yoshligimizda akam bilan paqir chiqarganmiz, chelay deydi, chelay chiqarganmiz. Uni ham o'rganib olganman. Ha, temirchilik bilanmi u? Paqir. Paqir chelay bor, chelay. U temirchilik. Tunika sozlik. O'shada, tunika sozlik. Shunaqa, uni ham o'rganib olganmiz.
Demak, qanaqadir shug'ullanasizmi hunarlar bilan yoki umuman? O'rgan olganman, to'xtagan emas. Faqat sport deyman. Ha, men hozir sportda, ukam ishda, shunaqa. Xo'p. Menimcha faqat Toshkentda shug'ullanasiz, to'g'rimi? Hozir har yilda bir marta Chechniyaga borib kelaman, Grozniyga, Ahmad klubga boraman. U yerda 2 oy, 3 oy zbor qilib, keyin bu yerga kelaman. I hozir bir yil bormadim. Yilda Tailandga borib kelaman, bir oyga zborga. Hozir xudo xolasi nasib qilib bo'lsa, yana yangi yildan keyin zbor qilib kelish niyat bor Tailandda. Shunaqa O'zbekistonda Andijondan ko'ra Toshkentda ko'proq trenovka qilaman. Mana boshqa muvaffaqiyatli, omadli sportchilarning muvaffaqiyati nima degan deb ular qanaqadir bir o'rganasizmi? Deylik, Habibi muvaffaqiyatli uchun nimada deb o'ylaysiz? Ukasi Umar muvaffaqiyati Habib borligida. Misol uchun Habib Nurmagomedovniki endi Habib Nurmagomedov islomiy bola, bilasizlar, o'zingizlar ko'rgansizlar, 5 vaqt namoz o'qib bormaydi. Bizda ham juda ham muxlislar ko'p ekan. Hattoki o'sha biz borganimizda biz syomka qilishga nima qila olmadik. Hamma bir-birimizga chiqib ketgan tashkilotchilar konkret tashkillashtirishgan nimani, hattoki operatorlarga tushuntirishgan. Endi operatorimiz Omadbek Muhiddinov ma'lumot berishicha, mana mana bu yoqqa keladi, mana shu yerda intervyu olasizlar degan holatda xo'p ular to'g'rilab bergan tashkilotchilar, lekin hamma operatorlar bir-birini suyga chiqib, bizlar yaxshi syomka ham qila olmadik. Ha, videosini ko'rdingiz, to'g'ri. Va keyin adashmasam bir 1000 dan ortiq odam muxlislar shu aeroportga borib, uni olqishlab, Habib deb bitta bolani shu bir ohangi esimga chiqmaydi. Ura, Habibi ko'rdim deb. Nima deydi, emotsional ne bir munosabat bildiryapti-da, reaksiya qilyapti odamlar. Shunga siz nima deb o'ylaysiz? Uning muvaffaqiyat nimada? Omadi nimada? U o'zining ishini ustasi deydi-ku, kurashda hozir mana unga teng kelaqoni chiqmayapti. Kurash ishlashi bo'yicha, xullas urush bo'yicha suravilda unga teng kelaqoni hozir o'zining ustida ko'proq ishladi. Islomiy bola, yaxshi bola. Unaqa endi men bilmayman endi nimadan unaqa, faqat uni yaxshi tomonlarini ko'ramiz, yomon tomonini hech ko'rmadik Habibni. Umar ham endi mana Umar Nurmagomedovni ham o'zi sekin tortib ko'taryapti. Xudo xolasa u ham endi o'zidan Habibni obro'yi, shon-shuhrati ukasiga kerak bo'lsa oilasiga ham nima qiladi, chunki Instagramni ham ko'raman, o'sha oila a'zolarini ham obunachilari juda ko'pda. Qayerga borsa ham ular bilan birga yuradi. Bu Toshkentga kelgan musobaqaga ham 20 kishicha keldi pashti. 3-4 kishi urishsa ham. Asosiy faoliyatimiz shou-biznes vakillaridan intervyu bo'lganligi uchun bilamiz, sportchilarga ham o'sha shou-biznes vakillaridan qanaqadir takliflar bo'ladi. Kinoda klipda rol ijro qilish. Sizga qanaqadir takliflar bo'ldimi, bo'layaptimi? Endi hozir bu kecha yaqinda 1-2 kun oldindan bo'lishni boshladi. Endi hali birovga aytganimiz yo'q uni. Endi klip kino nima? Klipga. Lekin hozircha klipga chiqib kelsa bo'y tashlashimiz zo'r kelmas yana. Ya, endi klip o'zi 1 kun, 2 kun, lekin bir vaqtlar Shahram G'iyosov o'sha Qozog'istonda yengilib kelgandan keyin bo'ldi, bundan keyin klipga ham hech narsa nima qilmayman, shou-biznes o'zligiga va hatto Instagramga kirmayman deb intervyu bergan edi. Va o'sha va'dasida turib Instagramga ham kirmasdan keyingi bo'yda g'olib bo'lib, keyin kira boshlagan. Xo'p, sizga reklama borasida qanaqa takliflar bo'lyapti? Va reklama qo'yiz misol uchun birorta odam qanaqadir bilamiz, sportchilar birorta sotib oladi bir kompaniya va o'shanga nima deydi? Reklamalar topadi, boshqa shu ishlar bilan shug'ullanadi. Sizda bu faoliyat qanaqa? Yo'q, hozir bizga reklamadan kelgan yo'q, kelgan bo'lsa ham menga aloqaga chiqishmaydi, o'zi chiqadigan odamlar bor. Hozir endi hozir dalli moment yo'q. Dalli moment unaqa reklama boshqalar yo'q. Hozir birinchi o'rinda shu qilib qo'yishimiz, trenovkani yaxshiroq qilib UFC'ga chiqib olsa, undan keyin o'zi reklamalar siz aytgandek kelaveradi hammasi. Albatta, to'g'ri. Mana hozir yurtimizda ham shu MMA'ga juda katta e'tibor qaratilgan, aralash jang san'ati federatsiyasi ham tashkil qilindi. Umuman bu federatsiyani sizlarga foydasi bo'lyaptimi? Qay darajada bo'lyapti? Shu borada bir fikrlaringizni bilmoqchi edim. MMA federatsiyasi bizda ochilganligi bizga katta foyda beradi. Berishni boshladi ham o'zi. Birinchidan bu narsa oldin bo'lmagan. Muhtaram prezidentimizga rahmat. Assotsiatsiyamiz prezidenti Otabek Umarovga rahmat.
Hozir mana rejim, hamma rejim bilan bo'lyapti. Yotoq joy, yeb ich, zborlar, med ko'ringlar, hammasi hech kim hozir o'zini-o'zi besoraq oldinga o'xshab chiqib ketish bo'lmayapti. Hamma yo'q joyida bo'lyapti. Endi biz ham xudo xolasa shunga yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilamiz xudo xolasa. I shu insonlarga rahmat aytamiz. Hozir konkret bir jang o'tkazishingiz mumkinmi shu kunlarda? Yoki aniq bo'lgan bir jangingiz bormi? Kuni aniq bo'lgan. Kuni hali to'shni aniq emas-ku. Niyat qilib turibmiz shu dekabr oyi yilda oxirigacha bitta bo'y o'tkazishga. Qayerda bo'ladi bu? O'zbekistonda yoki chetda? Bu bo'y yo O'zbekistonda bo'lsa chetda bo'ladi, xudo xolasa. Agar aniq bo'lib qolsa 1-2 kunda xabar beramiz sizlarga ham, xudo xolasa. Instagramga o'zi hamma ko'radi, qo'yamiz xudo xolasa, ana bo'ladi. Endi hozir kundan-kunga bu jang san'atiga qiziqayotgan yoshlar ham juda ko'payib ketyapti va savol tug'ilishi mumkin. O'sha federatsiyaga qanaqa qilib azoq bo'lishi mumkin? Qanaqa qilib shu konkret bir himoya bir tashkilotchini nomidan jang qilish mumkin? Va hattoki jang qilib yurganlar mana chet elda bo'lishi mumkin-ku, jang qilib yurgan, lekin shu O'zbekistonda bo'lmasligi mumkin va O'zbekistonga kelib shu faoliyatini davom ettirmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin. Hozir mana agar qanday a'zo bo'lamiz degan yoshlar bo'lsa, yoshlarga MMA sporti mana o'zimizda ochildi, trenerlari bor. Shu trenerlarni oldiga borib tayyorgarlik qilsa qiladi i o'zi federatsiya bo'lyapti. Federatsiyani kelib, federatsiyaga kelib bo'yga chiqmoqchiman. Mana bu kuni bo'yim, endi nima qilish kerak desa, hozir mana tembolik 1-2 kun oldin ham yo'q aniq bo'ldi. Bolalarga men hozir aytganda med ko'ringlar, i dokument ishlari, xavfsizligi hamma yo'g'ini mana hozir o'zimizni federatsiya orqali qilyapti hammasi. Bemalol chet turishib yurganmi, O'zbekistondagimi kelib a'zo bo'lsa bo'laveradi. Va konkret bir tartibga solingan bu ishlar. Tartib, ha, shunaqa bo'lgan. Bu sport turida ham boshqa bir sport turlariga o'xshab, trenerlar, murabbiylar eng asosiy o'rinni egallaydi. Sababi endi trener, murabbiy bo'lmasa, har maqomga yurg'alar dedik, ustozli shogird. Xuddi shunaqa. Ustozlaringiz, murabbiylaringiz haqida gapirib bering. Ustozlarim, ikkita ustozim bor. Jiyanov Begzod aka, Qodirov Nodir aka. Jiyanov Begzod aka Andijonda, Shahrixonda. Qodirov Nodir aka Toshkentda chetda, ham menejerim, ham ustozim, ham akalarim bular. Postoyanniy shular boshdan noldan shular bilan chiqqanman, hozirgacha shular bilanman. Endi xudo xolisa oxirigacha shular bilan ketish niyatim bor. Bularga katta rahmat. Shunchalik avvalo xudo shular sababchi bo'lib shu darajaga yetib kelyapmiz. Xudo xolasa bundan keyin ham yaxshiroq harakat qilamiz. Yana kimlarga minnatdorchilik bildirish xohlardingiz? Baribir kimdir ko'rib xafa bo'lmasin. Endi bu ko'tarilib ketdi. Yana endi asosiy trenerlarim bular i menga kurash o'rgatadigan bor, volley barba i lap o'sha beradigan odamlar bor, trenerlar bor. Volley barbadan Hayot akam bor. Hayot akamga rahmat aytaman. Otabek akam bor. Endi ko'p trenerlar bor, endi hammasini sanab chiqaman. Shu akalarga hammasiga rahmat. Xudo xolasa, ota-onamga rahmat birinchi o'rinda. Yana bir narsani so'ramayapmiz-da. Uylanish qachon yoki uylanganmisiz? Uylanish xudo uylanmaganman. Xudo xolasa uylanish 20-20 qilib uylanmoqchimiz endi xudo xolasa. 2020-yil. Xudo xolasa. Endi 2020-yilda. 2020-yil. Xudo xolasa. Yaxshi. Oxirgi savolim 26 yoshdasiz. 26 yil mobaynida o'sha so'nggi bir 6 yil ichida bu sport turini necha marta tashlab ketmoqchi bo'lgansiz? Sportni tashlab ket. Bir marta tashlayman deb trenerimga aytganman-ku, lekin o'zim tashlash niyatim bo'lmagan. Nimaga aytgansiz unda? Endi vaziyat shunaqa bo'lib qolgan, shu xolos. O'zingizda demak chin ko'ngildan yo'q, tashlash niyat bo'lmagan. Faqat oldinga. Umuman niyatni hali qaytganim yo'q. Xudo xolasa yaxshi niyat qilganmiz endi. Mashg'ulotlarda ham jarohat olish mumkin, to'g'rimi? Ha, mashg'ulotda. Eng og'ir jarohatingiz qanaqa bo'lgan? O'sha bir vaqtlardagi jarohatdan boshqa yana mashg'ulot jarayonida deylikmi? Eng og'ir jarohat va ko'p davolanishga ko'p vaqt ketgan.
Jarohat jabunaqa ko'p bo'lmaydi. 15 kun, 20 kun oshib ketsa, bo'lmasa bir hafta, 10 kun yaxshi bo'lib ketadi. Unaqa og'ir jarohat bo'lmagan. Bo'lmasin, amiloyim. Xudo xolasa. Sizning faoliyatingizga doim omad tilab qolamiz. Xudo xolasa keyingi intervyularda UFC'ga chiqqaningizda yoki o'sha nima deydi bir dongdor raqib bilan kurashganingizda, g'olib bo'lganingizda intervyular qilishimizga nasib etsin. Muxlislaringiz ko'p ekan va ularga tilaklaringiz. Muxlislarimga tilaklarim endi duo qilib turinglar. Xudo xolasa yaxshiroq yana ham harakat qilib, yaxshiroq natija qilishga harakat qilamiz. UFC, Bellator nasib qilgan bo'lsa UFC'ga chiqamiz, nasib qilmasa ko'ramiz, xudo xolasa faqat biz to'xtamasdan harakat qilamiz. I Doston Sharshayev bilan Buloqon bo'yida so'ravermanglar hadi. Xudo xolasa payti kelib qolsa nasib bo'lib qoladi u ham. Hammalarga rahmat katta. Sizga ham rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling aka. Rahmat kattakon.